Tayammum degani arab tilida o'zi qasd qilishlik degan ma'noda bo'ladi. Lekin shariat bobida tayammumni ta'rifi tahorat va g'usl muboh qiladigan narsalarni, ya'ni ado qilishlik uchun tuproqdan foydalangan holatda tozalanishlik maqsad qilinadi bundan. Shu bobda birinchi bo'lib Imron ibn Husayn radhiyallohu anhu ning hadislarini olib kelgan ekanlar, aytadilarki, Imron ibn Husayn radhiyallohu anhu عن عمران بن حسين رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم رأى رجلا معتزلا لم يصلي في القوم فقال يا فلان ما منعك أن تصلي في القوم فقال يا رسول الله أجنبت ولا ماء فقال عليك بالصعيد فإنه يكفيك رواه البخاري Bu hadiste İmran Hüseyin radıyallahu anhu derler ki Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir kişini mescitte adamlardan çitte alahıda oturgen halette kurdular. Boyigi adam namaz okumadı kavmine. Şunda Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ya fulan ma menaka an tusalliya fil kavm nimaga qavmda, ya'ni jamoat bilan birga namoz o'qimadingiz deb so'radilar. Faqala ya Rasululloh, Nabiy sallallohu alayhi vasallamga xitob qilib aytdilarki, ya Rasululloh, ajnabtu va lama man junub bo'lib qoldim, suv yo'q edi dedilar. Faqala Nabiy sallallohu alayhi vasallam, alayka bis-sa'id fa innahu yakfik. Alayka bis-sa'id fa innahu yakfik. Sen tuproqqa lozim tutkin, ya'ni o'shani ishlatkin. Fa innahu yakfik, o'sha tuproq sizga kifoya dedilar. Alayka bis-sa'id fa innahu yakfik, rawahu al-Bukhari. Bu hadisda bir necha foydalar bor. Shularni biri g'usl qilishlikda junub bo'lgan vaqtda g'usl qilishlikni o'rniga tayammum qilishlik shariat qilinganligiga dalolat qiladi. Nabi sallallohu alayhi va sallamga tushgan shariatda tozalovchi narsalar u ikkita narsa. Va ikkalasini ham odamni asl yaratilishligiga juda aloqadorlik joyi bor. Birinchisi suv va ikkinchisi tuproq. Birinchisi suv va ikkinchisi tuproq. Va mana shu ikkita narsa odamdagi tozalikning sababi. Suv tozalikni asosi bo'lganligi uchun har doim suv bilan tozalanishlik muqaddam qilinadi. Ho g'usulda bo'lsin, ho tahoratda. Ammo mana shu suv yo'q bo'lsa, u ho safarda bo'lsin, ho iqomat vaqtida bo'lsin. Yoki Ana shu suv bor bo'lib turib, shu bor suvni ishlatishga iloji bo'lmasa, ya'ni ishlatishlikdan uzr bo'lsa, kasallik yoki shunga o'xshagan sabablar bilan suvni ishlatishlikni iloji bo'lmasa, mashi holatda suvdan tayammumga ko'chiladi. Suvdan tayammumga ko'chiladi. U ho g'usulda bo'lsin, tahoratda bo'lsin. G'usulda bo'lsin, ho tahoratda bo'lsin. Tahorat qilishlikni o'rniga ham
Tayammum qilishlik kifoya, bunda hech qanaqa xilof yo'q. Oisha radhiyallohu anhoni Sahih Buxoriy Muslimda chiqarilgan hadislari Oisha radhiyallohu anha hikoya qiladiki, Nabiy sallallohu alayhi va sallam bilan bir safarda yo'lda bo'lgandik. Shunda bir sabablar bilan, ya'ni hadisda qissa uzoq. Shuning uchun bu hozir hadisni keltirib sharhlashga ilojimiz yo'q. Shuning uchun ya'ni kerakli joyini aytamiz. Nabiy sallallohu alayhi va sallam ashablari bilan bir tunda safarda qolishadi va ertalab turishganda suv yo'q. Suv topishmaydi. Shunda Alloh subhanahu va taolo fatayammamu sa'idan tayyiba, toza tuproq bilan tayammum qilinglar degan ruxsat oyatini tushiradi. Bu suv topilmagan vaqtda tahoratni o'rniga tayammum qilinishlikka mana shu oyat va hadis dalolat qiladi. Ammo junub bo'lgan vaqtda g'usl qilishlikni o'rniga tayammum qilishlik, tuproq bilan tayammum qilishlikni joiz bo'lishligida qadimda xilof bo'lgan. Ba'zi bir sahobalar joiz deb bilishmagan. Lekin ba'zi bir ayimmalar aytishgandek, undan keyin ijmo' bo'lgan, junub bo'lgan holatda g'usulli o'rniga tayammum qilishlik ruxsatligiga. Mana shu hadis ham shu masalaga dalil bo'ladi. Bu hadisda boyigi kishi Nabiy sallallohu alayhi va sallamni jamoatlaridan alohida bo'lib namoz o'qimasdan o'tirganini ko'rib, Nabiy sallallohu alayhi va sallam uni ahvolini so'radilar. Shunda bu kishi "Men junub bo'lib qoluvdim, suv yo'q" dedilar. Shunda Nabiy sallallohu alayhi va sallam tuproq bilan tayammum qilishlik va ana shu tayammum tuproq tahoratni o'rniga o'tadigan kifoyali qiladigan narsaligini bayon qildilar. Mashhur o'rinda yana bir fuqaholar zikr qilishadigan bir ya'ni qoidalarga ishora qilamiz. Odatda olimlar shu narsaga ishora qilishadi. Shulardan foydalanib aytamizki, arab tilida aytilganda hal tayammumu mubihun aw rafi' deyshadi. Tayammum mubihmi, rafi'mi? Mubih degani namozni yoki tahorat shart qilinadigan har bir amalni muboh qilib beradimi? Yoki rafi' degani ya'ni tahoratsizlikni suvga o'xshab ko'taradimi degan xilofga borishgan. Ba'zi olimlar mubih deyshgan, ba'zi bir olimlar rafi' deyshgan. Bizaga bu xilofdan kerakli joyi natijani, xilofni natijasidagi foyda. Kimki tayammumni mubih deysa, u har bir namozga alohida tayammum qilishligi kerak bo'ladi. Sababi ana shu tayammum hukmi namoz uchun, namozni muboh qilib olishlik uchun olindi va namozni vaqti, namoz o'qilishligi bilan birga bitdi. O'sha namozni vaqti bilan tayammum bitadi, boshqa namozga boshqa tayammum olishlik kerak. Lekin to'g'riroq so'zi ikkinchisi, u nima? Tayammum mubihmas rafi'. Rafi' deganimiz ya'ni tahoratsizlikni ketkizadi. Tahoratsizlikni ko'taradi. Ya'ni suv bilan tahorat olingan vaqtda nima ishlar qilinsa mumkin bo'ladigan bo'lsa, shularni hammasini tayammum bilan qilsa bo'laveradi. Va namozni vaqti chiqib ketishligi bilan tayammum buzilmaydi.
bir tayam bir tahorat bilan, agar tahorati ketmaydigan bo'lsa, tahoratni ketadigan sabab bo'lmaydigan bo'lsa, 2 ta, 3 ta, 4 ta namoz o'qishlikni o'qishlik mumkin bo'lganidek, tayammum qilgan va qilgan vaqtda ham o'sha tayammum buzadigan sabablar, tahoratni buzadigan sabablar tayammumni buzadi. Tahoratni mana shu joyda yana bir o'tishimiz kerak. Tahorat tayammumni nima narsalar buzadi desa, tahoratni nima buzadigan bo'lsa, tayammum ham shu narsalar buzadi. Tayammumni buzadigan, ya'ni tahoratni buzadigan narsalar bo'lmasa, ana shu tayammum bilan bemalol 2 ta, 3 ta men aytmoqchi bo'layotganim farz namozlar. Farz namozlarni o'qisa, tayammumlam farz namoz necha bir nechta farzni o'qishlik iloji bo'lgandan keyin minbobi avlo nima nafil namozlar o'qisa bo'laveradi.